Salom, hurmatli talabalar. Sizlar bilan polimerlar fizikasi fanidan video darsini boshlaymiz. Mavzu: polimerlarning amorf kristal holatlari. Dars rejasi: amorf polimerlar, shishalanish, yuqori elastiklik, qovushoq o'chanlik. Amorf polimerlar reaksion jarayonlari, kristal holatlar, kristallanish shartlari va kinetikasi, kristal yacheyka va kristal struktura shakllari. Mana shu masalalarga qarab chiqamiz. Demak, dastlab amorf holati bo'yicha. Amorf holati siz bilasizlar, polimerlar amorf va kristal amorf holatda bo'ladi. Demak, amorf holati bu amorf holati ham demak bir ma'lum bir shakl sifatini namoyon bo'ladi. Buni ham o'zining tuzilishi bo'yicha, holati bo'yicha e'tirof etiladigan xosran belgilaydigan ko'rsatkichlar bo'ladi. Agar kristal strukturada kristal yachi, kristal panjara degan tushunchalar bo'lsa, amorf holatda esa o'rniga, demak, amorf holatda polimerga bog'liq tarzda domenlar va domenlar orasida sohalar bo'ladi. Bu bunday tuzilishni, bunday e'tirof etilishini birinchi bo'lib yapon olimi Iya tomonidan taklif etilgan. Bu mana bu yerda ko'rib turibsizlar slayddan. Mana bu joylar, demak, polimer amorf struktura amorf holatda, demak, odatda yaqin tartibli tasirlashlar bo'ladi. Bu tartib bo'lmaydi. Demak, lekin katta bu tartiblanishlar oralarida katta bir masofalar bo'ladi, bular ta'minlangan masofalar deb qaraladi. Endi mana shu katta bosh holatlar bo'lishi bu polimerlarga juda katta boshqa xossalarni beradi. Chunki bu amorf strukturada tarkib turgan polimerlar odatda bir qator fizik holatlarni namoyon qiladi. Demak, amorf holatda ichida ham bir qator fizik holatlar mavjud bo'ladi. Buni mana bu quyidagi termomexanik bog'lanish grafikidan ko'rishimiz mumkin. Mana birinchi grafikimizda, demak, chiziqli polimer uchun tuzilgan, demak, deformatsion o'zgarishni haroratga bog'lanish grafiki keltirilgan, bu termomexanik grafik deyiladi. Bunda ko'rib turibsiz, 3 ta soha bo'ladi. Birinchi soha shishalanish sohasi bo'ladi. İkinci soha yukarı elastiklik, üçüncü soha qovushoq oquvchanlik deyiladi. Demak, birinci sohada, demak, bu qanaqa soha? Demak, haroratni bir ma'lum darajaga ko'tarilgandan keyin polimer zanjirlab turgan monomer zvenolar tebrana boshlaydi isiriq ta'sirida. Mana shu tebranishlar shu monomer zvenolar o'lchamida bo'ladi. Bu holatda polimer qattiq holatdagi polimer ba'zi xossalar jihatdan suyuqligiga o'xshash, shaffof materialga o'xshash xossalarga o'tadi va buni, demak, shu xossa namoyon qilgani uchun shishasimon holat deb qaraladi. Demak, oddiy shisha singari shaffof bo'lmasa-da, lekin tuzilishi xossalar jihatidan shunga juda yaqin bo'ladi. Endi harorat yana oshib boraversa, demak, deformatsion o'zgarish kamroq bo'ladi, lekin temperatura deb katta bir savol yuzaga keladi. Ikkinchi soha yuqori elastiklik. Umuman biz bilamiz, elastiklik xossasi. Lekin polimerlarda yuqori elastiklik yuritiladi. Bunga sabab polimer molekullaridagi bo'lgan segmentlar bor. Mana segmentlarini o'zgaruvchanlik, isiriq ta'sir o'zgaruvchanligi ro'y berganligi tufayli ularda shu katta bir soha yuzaga keladi. Bu qiymali ko'prikni kuzatilmaydi. Shuning uchun yuqori elastiklik. Endi bu yerda qanaqa fizik jarayon bo'ladi? Bu yerda isiriq ta'sirida mana segmentlar uchta qismlar tebrana boshlaydi va tebranish ehtimoliyati mana shu segmentlarni uzunligicha holati bunga to'g'ri keladi. Bu jarayonda lekin temperatura harorat pasaygandan keyin bu yana o'z holatiga qaytib keladi. Demak, birinchi va ikkinchi holatda kuzatilgan jarayonlar, ya'ni shishasimo yuqori elastik holatda kuzatilgan jarayonlar, bular qaytar jarayon hisoblanadi. Endi harorat yana oshib boraversa, demak, tizimda isiriq ta'sirida juda katta tebranish yuzaga keladi. Tebranishlari natijada polimer molekulalari bir-biridan uzoqlashib boshlaydi. O'rtasidagi bog'lar, demak, ancha uziladi. Uzilgandan keyin polimerlar o'zini barqaror holatga, oqish holatiga o'tib ketadi. Oqish holatiga o'tgandan keyin polimer molekulalari bir-biridan, demak, uzoqlashib ketadi va sovutilgandan keyin polimerlar qayerga ketgan bo'lsa, o'sha yerda qolib ketadi. Shuning hisobiga 3-chi soha qaytmas jarayon hisoblanadi. Bu uchala holat chiziqli polimer molekulalarda kuzatiladi. Agar polimer tikilgan bo'lsa, ya'ni to'rsimon tikilgan bo'lsa, masalan, rezinalar qarash mumkin bunga.
ko'pchilik ba'zi bir to'qimalar qarashimiz mumkin. Shunday bunday holatlarda ham demak issiqlik ta'sirida shishishma holati kuzatiladi. Yuqorida singari va demak yuqori elastik holat ham kuzatilmasa, kauchuklarda juda yuqori tikilgan polimer hisoblanadi kauchuklar izlanadi. Yuqori o'ta yuqori darajada elastik namoyon qiladi. Biz bilamizki, kauchuklar 800%gacha deformatsion cho'ziladi. Bu demak yuqori elastik holatni namoyon qila oladi. Ammo bular bu holatda polimer molekullar bir-biri bilan kimyo bog'lanib bog'langan bo'lganligi uchun issiqlik ko'tarib borgan tarzimizda ham bular oqishchan holatga o'ta olmaydi. Chunki o'sha bog'lar kimyo bog'lar uzilishi kerak. Buni ro'y bermasi bo'lmaydi, uzilmaydi. Natijada harorat oshirib boraversak, bu bog'lar umuman polimer zanjiri issiq ta'sirida parchalanib ketadi. Bu endi polimer molekulasini parcha demak o'sha bog'lar emas, butun qancha qismi issiq ta'sirida demak kuyishi yoki yonishi shunaqa holatlar o'tib ketadi. Demak bu bunday holatda polimerdan oqishchanlik kuzatilmaydi. Demak biz bilib oldik, mana demak ikkita xil holatdagi amorf polimerlar holatini ko'rdik. Endi bunday holatlar berishida ma'lumki amorf polimerlar orasida g'avalik ko'p bo'lganligi uchun bunaqa holatlarda tashqi kuchlar bergan paytimizda mana ayniqsa kauchuklar yaxshigina deformatsiya o'zgarishini namoyon qiladi. Agar bunday deformatsiya o'zgarishlar kuzatayotgan bo'lsak, mana berilgan kuchlanish ta'sir deformatsiyasi qilayotgan bo'lsa mana grafikda, agar biz kuchlanish berib boradigan bo'lsak, sistema mana yuqoriga singar dastlab ismon tarzda deformatsiya o'zgarishini namoyon qiladi. Demak, dastlab ozroq, keyin keskin, yana sekinroq o'zining o'rtasida deformatsiya o'zgarishini namoyon qiladi. Lekin kuchlanishni olib tashlayversak, bu deformatsiya o'zgarishlar o'z yo'li bilan qaytmasdan grafik ko'rinishda bo'lib tutilyapti. Bular boshqa yo'ldan qayta boshlaydi. Ma'lum o'rtada ma'lum vaqt sarflanadi. O'zining dastlabki holatiga tiklanishi odat ba'zi holatda qaytib borib qaytib kelmasligi mumkin. Bunday o'zgarishlar kuzatilgan paytda tizimda demak gesterezis halqasi namoyon bo'ladi, gesterezis effekt namoyon bo'ladi. Bunga sabab o'sha polimer molekulaning kuchlanish ta'siri deforma o'zgarishini demak qisman bo'lsa-da to'liq tiklanmasligini darolat beradi. Endi bunaqa o'zgarishlar ikki xil bosqichda bo'lishi mumkin. Bunday o'zgarishlar demak e'tirof etilishi uchun demak deformatsiya ta'sirida o'zgarishlar vaqti va relaksatsiya vaqtlari bilan e'tirof etilishi mumkin. Masalan, qarab qaraymiz. Mana bu grafikda. Bu yerda mana ma'lum bir yuza dastlabki yuzaga ega bo'lsa, ma'lum ta'sirida deformatsiya o'zgarishi bo'lsa, mana bunaqa esda, deyo dastlabki yo'lda turgan bo'lsa, sekin-sekin deb vaqt davom deformatsiya doim deformatsiya berib tursa, sekin-sekinlikni cho'zilib boraylayotgan bo'lsa, shunaqa monoton o'zgarish kuzatiladi. Va natijada ikkita vaqt bo'ladi. Mana bu vaqt deformatsiya vaqti, endi bu deformatsiya vaqti o'tsa, orqa qaytib kelish, ya'ni relaksatsiya vaqti bo'ladi. Bular nisbati o'sha polimer relaksatsiya vaqti orqali hisoblab olish mumkin. Yaxshi. Demak, endi esa kristall holatiga o'tamiz. Kristall holatida, demak, kristallanish polimerlarda demak, ma'lum bir shartlar bajarilganda kristallanadi. Dastlabki shart polimer molekulasi regular bo'lishi kerak. Ikkinchi shart kristallanish uchun polimer molekula orientatsiyasi tartiblanishi bir-biriga yaqin kelishi kerak. Va uchinchisi esa o'sha orientatsiyasi tartiblangan molekula o'rtasida molekula bog'lar bo'lishi kerak. Ana shu uchala shart bajarilsa polimer kristall holatiga o'ta oladi. Endi bunda bosqichlar bor. Birinchi dastlab polimer molekula yaqinlashib kelgan paytida ular o'rtasida kristallanish markazlari, ya'ni kristallar hosil bo'ladi. Va uning atrofida vaqt davomida kristallar kristallan jarayoni amalga oshib boradi, ya'ni kristall o'sadi. Endi bu o'sish degan ma'lum vaqt talab qiladi, shuning uchun kristallanish jarayoni kinetik nazar, ya'ni kinetik jarayon hisoblanadi, ya'ni vaqt davomida amalga oshadigan jarayon hisoblanadi. Bu esa bunda kristallanish jarayoni Avram tenglamasi foydalanadi. Buna bu tetda bu kristallanish soha faza ulushi. Mana bu yerda kristall doimiy esa kristallanish vaqti, bu esa kristallanishning demak o'sha shaklini ifodalovchi parametr sanalgan. Endi mana quyida ko'rib turibsizlar, agar mana bu Avram tenglamasi bo'yicha agar mana shu eng ko'rsatkichimiz 4 ga teng bo'lsa, gammagen polimer tizimlari uchun, tetragonlar uchun 4 bilan 3 orasida bo'lsa, unda biz kristallar natijasida sharsimon spiralga o'xshagan shakllar shakllanadi. Agar n 3 ga teng bo'lsa yoki 2 3 orasida bo'lsa, unda holatda halqa simon strukturalar hosil bo'ladi. Yoki
Yani iki gayet birbirine iki orası da bulsa, onda talasman strukturalar, fibrillasman strukturalar asıl bulan. Yani odatta kristallerin şekli yeşilkeler buladı. Palimi yeşilkeleri demek odatta bu küçük küçük ölçemlerde dazı delik bir nanometrin küçük sahalarda buladı. Demek bitti kristal yeşilkeki mesela palitrin sağlı kıra etken bursak bitti kristal yeşilkeki 4 tegeç palimi alakası ötüşü mümkün. Lekin kırada demek bitti palimi alakası uzunluğu katta bulgunca bir neşte onunla kristal yeşilkeki kırışı mümkün. Demek şunu tasarıda kristal yeşilkeki şakilengen sayın demek palimer kristalan burada. Demek kristal yeşilkeki kremen kısa amor kısımlarını verelim. Onu bitti görüşümüz mümkün amor kısımlarını verelim. Bizi kristallengen kısımları sorun. Endi, bana şuna kristalan turuge karab kristallar şekli üç kulda aslan üç kul kategoriye ajratılır. Birincisi lamellar strukturu, yani katlanma strukturu bo'ladi. Bunda o'ta egri uchan polimerlar hisobiga e'tiborli egri uch hisobiga hosil bo'ladi. Katlan mana plastinka simon bo'ladi. Plastinka simon bo'ladi. Lamellar strukturu yoki masalan fibrillar strukturu. Fibrillar fibers o'zining fibrillar simon bo'ladi. Bunda kristall qismi, amor qismlar bo'ladi. Yoki masalan mana uchinchi qismida markaz radial markazdan, demak, yon tomon tarqalgan bo'lishi mumkin buni. Bu demek o'sha spiral ko'rinishda bo'ladi. Bunday strukturalar, ya'ni Malta kristiga o'xshash ko'rinishga bo'ladi. Bular demak ancha murakkab tuzilishga ega bo'lgan strukturalar hisoblanadi. Odatda mana shu kristal struktura mana shunaqa shakllarga e'tibor etiladi. E'tiboringizga rahmat.